bizda mana bu yerda c uch h 8 o ko'rinishidagi molekula berilgan uning Lewis nuqtali strukturalardan birini ko'rib turibsiz kelinglar yozib qo'yaman Lewis nuqtali strukturasi va bu nuqtali strukturani turlicha ko'rinishda namoyon qilish mumkin bizning holatda hamma bog'lar chizilgan ko'rinishda to'liq yuz nuqtali strukturasi keltirilgan xo'sh bu yerda uglerodlar sonini sanaydigan bo'lsak bitta ikkita uchdan tashkil etadi kislorodlar soni bittani tashkil etmoqda va vodorodlarni sanab chiqsak bitta ikkita uchta to'rtta beshta oltita yettita sakkizta ekan demak umumiy formulamizga mos kelayapti ana endi kelinglar mana bunday noqulay holatda chizilishdan ko'ra qulayroq bo'lgan bir kichikroq holatdagi aynan shu molekulaning chizilishini ko'ramiz buning uchun biz molekulani kondenserlaymiz kondensirlash deganda biz molekulani zichlash uni soddalashtirish qisqartirishni tushunamiz xo'sh buni qanday amalga oshirish mumkin buni albatta molekuldagi ba'zi bir bog'larni yo'qotish orqali ya'ni ularni chizmasdan amalga oshirish mumkin kelinglar avvalambor ishni mana bu markaziy ugleroddan boshlaymiz mana shu uglerodni mana bu yerga chizib olaman mana bu yerda markaziy uglerodimiz joylashadi undan so'ng e'tibor qaratamiz unga kislorod va vodorod birikkan albatta kislorod uglerodga to'g'ridan to'g'ri toru birikkan biz mana shu kislorod va vodorod o'rtasidagi bog'ni chizmasdan to'g'ridan to'g'ri OH deb yozamiz ya'ni bitta bog'ni chizmadik bundan tashqari biz mana shu yerda kisloroddagi elektronlarni joylab qo'yishimiz kerak albatta mana bunday holatda endi shu uglerodga bog'langan ikkinchi uglerodga e'tibor qaratamiz mana bu uglerod bu uglerodda uchta vodorod bor mana bu yerda uchta vodorod bor bu uglerodga tegishli bo'lgan demak kelinglar mana shu uglerod bilan uchta vodorodni birlashtirib qisqartirib s hash uch deb yozamiz s hash uch mana bunday e holatda bundan tashqari bizda bu uglerodga bog'langan mana bu vodorod mavjud bu vodorodni alohida uglerodga bog'lab chizishimiz mumkin va e'tibor qaratgan bo'lsangiz oxirgi qism bizda mana bu uglerod hisoblanadi bu uglerodimizda bitta ikkita uchta vodorod mavjud va shu qismni biz umumiy holatda yana bir bor s xsh uch deb yozamiz ko'rib turganingizdek biz molekulani biroz qisqartirdik barcha bog'larni olib tashlaganimiz yo'q ammo bog'larning ko'p qismini chizganimiz ham yo'q shuning uchun ham mana shunday ko'rinishdagi molekula lyus nuqtali strukturasi qisman kondenserlangan deb nomlanadi kelinglar yozib qo'yaman qisman qisman kondensirlangan kondensirlangan mana shunday xo'sh endi biz o'z ishimizni davom ettirib yana ham molekulani zichlashimiz soddalashtirishimiz mumkin bunda umuman bog'larni chizmasdan boshqacharoq ko'rinishni hosil qilamiz xo'sh buning uchun yana bir bor ishni markaziy uglerod atomidan boshlayman mana bu uglerod atomidan va uni chizib olaman markazga mana bunday holatda ana endi e'tibor qaratamiz unga ikkita sihashuch guruh bog'langan mana bu sihashuchi guruh va mana bu sihashuch guruh e'tiboringiz uchun ularni belgilashim mumkin mana bu bitta sihashuch guruh bizda ikkinchisi mana bu sihashuch guruh mana bunday holatda ko'rsatishi mumkin demak bu ikkita sihashuchi guruhni qavslar orqali yozib olamiz bu ishni esa mana bunday amalga oshirish mumkin mana bunday holatda amalga oshirish mumkin demak bu ikkita sihashuch guruh to'g'ridan to'g'ri uglerodga bog'langan va endi e'tibor qaratamiz uglerodga bog'langan yana bitta atom bu vodorod edi vodorod mana bunday holatda yozishim mumkin va albatta mana bu yerdagi ohash guruhni ham mana shu uglerodga ke bog'lashimiz kerak va buning uchun men mana bu yerga ohash deb yozib qo'yaman oxirgi soddalashtirilgan strukturada biz kisloroddagi elektronlarni ham mana bu atomlarni bog'lovchi bog'larni ham chizmayapmiz va bu holatning bir xatoligi mavjud ya'ni noqulaylik mavjud qanday noqulaylik e'tibor qarating bu yerda mana bu ohashdagi kislorod aynan vodorodning yoniga joylashtirilgan aslini olganda esa u to'g'ridan to'g'ri uglerodga bog'langan edi albatta bizga qisqartirilgan mana bunday qulay formula olish yaxshi ammo bu formulaning o'ziga yarasha yetishmovchiliklari ham mavjud va mana bu nuqtaga e'tibor qaratmoqchiman har doim iloji boricha shsh uch guruhni yozayotganda siz uglerod bilan uglerodni bog'lagan holatda yozganingiz ma'qul ya'ni mana bu yerda h uch s deb yozilishi ma'qulroq shash uch o'rniga xo'sh biz molekulani kondensirlashni o'rgandik mana bu to'liq kondensirlangan molekula hisoblanadi kondensirlangan deb yozib qo'yaman kondensirlangan ana endi kelinglar shu ishimizni teskarisini amalga oshiramiz ma'lum bir kondensirlangan molekulani olamiz undan qisman kondensirlangan molekulani hosil qilamiz va to'liq lus nuqtali strukturasini hosil qilamiz bu molekulamiz bizda mana bunday bo'lsin CH3 dan 3 uchta uglerodga bog'langan va kislorod CH3. mana bu molekula bizda to'liq kondensirlangan molekula hisoblanadi ana endi molekulamizni avvalambor qisman kondensirlanganga o'tkazamiz buning uchun buning uchun markaziy atomdan ishni boshlaymiz markaziy atom bizda uglerod va shu uglerodni chizib olaman mana bu yerga ana endi unga 3 ta CH3 guruhni bog'lashim kerak bo'ladi kelinglar bu ishni amalga oshiramiz mana bunday holatda CH3 CH3 va CH3 bundan tashqari ko'rib turganimizdek bizda mana shu uglerodga mana bu kislorod ham bog'langan bu kislorodni bog'lab qo'yishim mumkin mana bunday unga juft elektronlarni joylashim kerak bo'ladi qisman kondensirlangan formulada va undan so'ng albatta yana bitta CH3 guruhimiz bor bu CH3 guruh ko'rib turganingizdek kislorodga ki bog'langan mana bunday holatda bu guruhni yozib qo'yaman ana endi to'liq Lewis formulasini chizishimiz kerak mana bunday teng belgisini qo'ygan holatda biz mana bu uglerod atomidan yana bir bor ishni boshlaymiz uglerod atomi undan so'ng aytib o'tdik s hash uch guruh yuqorida joylashgan ammo shash uch guruhni endi biz uglerod va vodorodlarga ajratib yozishimiz kerak mana bunday vodorodlar ugleroddan ajralib turishi kerak bo'ladi bu tarafda ham xuddi shu holatni kuzatishimiz mumkin vodorodlarni mana bunday ajratib yozaman va mana bu metil guruhda ham vodorodlarni alohida alohida qilib chiqaman mana va e'tibor qaratamiz kislorod bizda uglerodga to'g'ridan to'g'ri bog'langan va unda mana bunday holatda elektronlari joylashgan oxirgi qismida mana bu metil guruh ana endi yana s ash uch ko'rinishda vodorodlari bilan bog'langanligini kuzatishimiz mumkin bo'ladi ko'rib turibsiz bizda mana yani bu holatdagi molekula ya'ni to'liq lus nuqtali strukturasini ko'rsatib beruvchi molekula ancha katta va uni chizish uchun ancha ko'p vaqt ketadi kichik molekulalarda buni amalga oshirish mumkindir ammo kattaroq molekulalar kelganda bu ishni amalga oshirishning umuman iloji bo'lmay qoladi shuning uchun ham bizga eng qulay bu kondensirlangan molekula hisoblanadi albatta kondensirlangan molekulada bog'lar ko'rinmaydi ammo biz mana shu bog'lar borligini bilishimiz shart ana endi bundan tashqari keyingi darslarda ko'ramizki katta katta molekulalarda hattoki molekula mana bunday kondersirlangan holatda emas balki uglerodlarni nuqtalar orqali bog'larni esa chiziqlar orqali belgilash bilan chiziladi va bu haqida biz keyingi darslarda gapirib o'tamiz